Oyijon, go'mmi nima qilyapsiz? Gömme büküp dur. Ha, go'mmi bukib turibdi. Ina. Gelinime mazlı mazlı yedireyim. Ina gelinlaridan mozzi mozzi Mazlı go'mmilar. mazlı gömmeler. Ya O'zim taze yaxshi. Çapılgan iç candan. Mana o'zlari chopib. Bu yoqda xolajon. Xolajonni ham sog'inganlar rosa ko'p, rosa sizni so'rashadi. Rahmat. Ina, hozir hovliga endi chiqsak bo'ladi bemalol. Quyosh kaçsa Ha, chiqamiz. Quyosh ketsa hovliga chiqamiz shu yerda. Şurada çay içeyik. Mezza qilib, hazzatib o'tiramiz. Gelinler. Kelinglar. Ben sağıngarla bu sefer. Amina xalpani aytib bering. Amina xalpa. Azı atan Emine halpa bulduk o tarafı yu ber bıçakla efseri ber kes ber de şuna yardım açıp gitti. Emine halpa netken. Harazmda ayal buğan. Gelin aytqa, ey balam sen dim xarıdın. Dim xarıp tursa sadır yardımlaşayım. Gel sen kirlerini bir yup berin dedi. Gelinem söylüp yürüyüp diyennek gerek. Bu zamanda tağarada kir yuvalla. Ki gelin he savun nepper savun geldi. Ki gelin he su salıver leyene dedi saladı. Gelin he bunu bir hımcı ver dedi. Hımcıydı ki al indi kir dedi. Ala taza su sal dedi. Hımcı da indi ser dedi. Ala dedi ki Emine hapa kir yudu böyle. Geline Hamma yardımlaştı. ish kelinga qildirib, Hava geline yardımlaştı. qaynona kir yuvdi deng. Hava. Emine hapam kir yudu. Ha, shunaqa gap bor a, значит. Şunun gap var bize de. Bir işini çalartıp sağa buyuraverse Emine hapanı kir yuvarı dediğimiz. زلف کجد انور رخسار مهی انور.